Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, bugun ikkita sizlarga uchun katta yangilik bo'ladi. O'sha yangiliklarni aytib o'taman hozir. Shuning uchun sizlar videoni o'tkazib yubormay, bittadan like qo'yib o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada yozinglar. Hammalarda xabaringlar bo, Sherlar jangi proyektimni. Demak, hammaga va'da berib qo'ydim, har oy Sherlar jangi proyektimizni turnirini o'tkazamiz deb hammaga va'da berib qo'ydim. Lekin o'rtada roza oyi, lekin roza oyida biz turnir qila olmaymiz. Buni sabablari juda ham ko'p. Bundan o'zingizlar xabardorsizlar. Shu oy roza oyida o'zimizni intellektualni proyektimiz bilan chiqyapmiz. Bu do'stlar YouTube proyekt. Demak, juda ham ko'p bizga murojaatlar kelyapti. Har xil misol, YouTube kanalimga nima uchun podpischiga qolmayapman? YouTube kanalimni qanday qilib pulga ulashim mumkin? YouTube kanalim yopilib ketdi. Bunga sabab nima? Degan savollar juda ham ko'p bizni mana shu call centerimizga kelib tushadi. Shu munosabat bilan shu roza oyida men o'zimni kurs darsligimni qilyapman. Bunda online tarzda emas, siz bilan ko'rishib, kak dars sifatida o'tamiz. Bu darslikda boshdan oxirgacha o'zim o'taman. Demak, bir oy davomida qanday qilib YouTube'dan nech pul soqqa topsa bo'ladi, qanday qilib YouTube'dan yaxshi proyekt qilib uni tez rivojlantirish mumkin, qanday qilib YouTube orqali tanish bilishlar orttirish mumkin. Demak, va hokazo. O'zingizlarda xabaringlar bor, juda ham ko'p blogerlar Rossiyada o'zini raskachat qilib, podpishik yig'ib, hozir O'zbekistonga borib, bemalol o'zlarining ishini qilib yurishibdi. Reklamadan juda ham yaxshi pul topishyapti va bu o'zingizlar xabaringlar bor, o'zingizlar kimgadir borib YouTube'da podpiska bo'lgandirsizlar. Ko'ryapsizlar, yashashi yomon emas. Demak, kim YouTube haqida o'rganmoqchi bo'lsa, mana onlayn darsligim ham bor, lekin eksklyuziv tarzida faqatgina 20 ta odam bir oyga obucheniyaga olaman. 20 ta joylar chegaralangan. Nima uchun 20 ta? 20 ta odamga mana shu ofisda hamma narsani yetkazib bera olaman degan maqsad bo'ldi va 20 ta odamni olyapman. Endi qaraylar. Bu shunchaki dars bo'lmaydi. YouTube haqida barcha savollarga javob topasizlar. Shu bilan bir qatorda men bonus tariqasida eng yaxshi shu 20 ta insondan eng yaxshi o'zimni o'quvchimga men tarafdan bonus bo'ladi. Bitta proyekt sovg'a qilaman. I nafaqat proyekt sovg'a qilish, balkim investitsiya hisobiga syomkasini, montajlarini, hammasini o'zim qilaman. Yangi proyekt. Bu proyekt do'stlar uspechni bo'lishiga men va'da beraman, chunki o'zbek YouTube'da hali bunaqangi proyekt yo'q. O'zingizlar xabaringlar bor, men juda ham ko'p faqat shu yangi proyektlar bilan, inisiativ bilan chiqqanman va juda ham ko'p proyektlarim uspechni. Bulardan, sanab o'tirmayman, masalaga o'zingizlar bilasizlar, kim meni podpischilarim o'zlari biladi. Demak, shunaqangi meni o'quvchilarimdan eng talantlisiga o'zim investitsiya qilaman va o'zim kanal ochib berib, uni o'zim reklama qilib, o'zim kanalini ko'tarib, kerakli joygacha yetkazib boraman. Proyekt moshni bo'ladi lekin. Shu bilan bir qatorda, do'stlar, men nafaqat bitta talantli o'quvchiga proyekt berib, uni ko'taraman. Balkim qolgan o'quvchilarimizga ham oddelna sovg'alar, sertifikatlar va ishda kerakli bo'lgan anjomlarni sovg'a qilaman. Bu mendan va'da. Hozir siz o'ylab o'tiribsiz, bu kursda qatnashaymi yo'qmi deb, lekin siz do'stingiz hozir mana shu nomerlarga uje telefon qilib, kursga yozilib qo'yilyapti. Va joylar bilasizlar, ograniченный, balkim bu kursni ertaga biz sotib olarmiz. Juda ham arzon, hamyonbop. Biz imkon qadar ko'proq inson mana shu YouTube orqali o'zini hayotini tikkalasa biz xursand bo'lamiz. Bizni safimizda yana aytadiku, leflar, sherlar paydo bo'lganda men xursand bo'laman. Shuning uchun bemalol telefon raqamiga murojaat qilasizlarda shu kursga yozilasizlar. Men do'stlar YouTube'ni boshlagan paytim strojkada ishlab yurardim va YouTube'ni qanday qilib tezroq podpishik ko'paytirish kerak, qanday qilib pulini ulash kerak, juda ham ko'p izlanganman. Juda ham ko'p izlanib o'zimni tim sarflagan. Mani davrimda shu menga o'xshagan odam bo'lmagan, shu davay kelinglar men sizlarga o'rgatay degan. Chunki juda ham ko'p vaqtimni ekonom qilgan bo'lardim. Men o'zimni optimdan kelib chiqib, maslaga tezroq qanday qilib tezroq pul ishlashdi yoki qanday qilib tezroq podpischik yig'ishni o'rgataman. O'zimni optimdan kelib chiqib. Shu paytlar mani davrimda shunaqangi insonlar bo'lmagan. Sizlarda zo'r imkoniyat. Shu bilan bir qatorda do'stlar, o'zgarishdan qo'rqmaslik kerak. Hayotdagi eng katta narsa bu o'zgarish. Agar siz o'zgarsangiz, hayotingizni o'zgartirishingiz mumkin. Bunga sabab men bir necha insonlarni keltirib bilishim mumkin. Shulardan bittasi o'zim. Vaqtida strojkaga ishlab yurgan paytim YouTube'ni
tanlab hayotimni kardinalni o'zgartirganman. Atrofimdagilarni, ishimni, hamma narsani o'zgartirganman. O'zgartirganligim tufayli yangi odamlar bilan tanishib, hayotim boshqa tarafga o'zgarib ketgan. Chunki eng katta narsa hayotda bu o'zgarish. O'zgarish vaqti yetib keldi. Siz chempionsiz. Shunchaki harakat qilish kerak, tamam. Do'stlar, endi ikkinchi yangiligim bu giv masalasi. Ko'pchiliklar xabaringlar bu turnir qilib yuribmiz, bu yoqdan bu yoqqa ish ko'p, vaqtimiz bo'lmayapti shunchaki givni syomka qilish uchun. Lekin hali o'zbek YouTube'da, Instagram'da bo'lmagan kalambani qilmoqchiman. Bu kalamba qanaqa? YouTube giv bilan Instagram givni qo'shib bitta giv qilib o'tkazmoqchiman. Bu narsa hali bo'lmagan. Davayte bu eksperiment. Hozir mana shu videoda Instagram ham YouTube givimizga ham start beramiz. Qanday? Hozir bilib olasizlar. Do'stlar, Instagram uchun, YouTube uchun hamma sovg'alar sotib olingan. Hozir birdan start beraveramiz. Qanday start berishni o'zim sizlarga ko'rsataman. Demak, qaranglar do'stlar. Bu givlarda telefonimni qo'yay. Bu givlarda do'stlar, 3 notebook, mashina notebook, 3 shu bilan bir qatorda Apple naushniklar. Nechta bo'ldi? 5 shu bilan bir qatorda 2 iPhone 12. Shu bilan bir qatorda 4 mana 4 Redmi Note 9 ekan. 4 telefon. Hamma sovg'alarni o'zingizlar ko'ryapsizlar. Endi qaranglar, Instagramda agar siz 2 iPhone yutmoqchi bo'lsangiz, bu Instagram uchun olganman 2 iPhone'ni. Shunday kraslarda mani sponsorlarimga obuna bo'lib chiqasizlar. Tamom. Faqat qiladigan ishlar shu. Sponsorlarga obuna bo'lib chiqasizlar, 2 iPhone yutib olasizlar. Agar 2 iPhone yutolmay qolsanglar, qayerdadir mani Instagramim, Instagramni mana strelka turgan joyda silka bu. YouTube kanalda silkasi R3 Fighting Championshipdi. Silkaga kirasizlarda kanali degan joyga o'tasizlar. Kanal degan joyga o'tib, hamma kanallarga obuna bo'lib chiqasizlar. Tamom, bitta kommentariy ham qoldirsanglar oxirgi videoning sinitagiga moshni bo'ladi. YouTubeda shunaqa pravilalari bu. Sovg'alarni yutib olinglar, gazini bosinglar. Hammalarga omad, videoni cho'zib yormayman.